Innovatsion uslubda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda katta ahamiyatga ega. Samarqandda ham in vitro usulida kartoshka urug'ini yetishtirish yo'lga qo'yildi. Tashlandiq hamda toshloq joylar tadbirkorlar tashabbusi bilan o'zlashtirilib, innovatsion issiqxona tashkil etilgandi. Bu yerda koreyalik mutaxassislar bilan hamkorlikda kartoshkaning Picasso, Santa, Nevsky, Sumi kabi serhosil urug'lari gidroponika usulida yetishtirilmoqda. Har bitta tubidan 15 ta 20 tagacha super elita yong'oqdan kattaroq kartoshkalar qazib olinyapti. Bugungi kunda 5 xil sortimiz bor. Ko'chatdan urug'larni yetishtirib chiqayapmiz. Mana bu ko'rib turayotgan issiqxonamiz ham Janubiy Koreyadan keltirilgan. Avtomat, 3 qavatli, ko'rpalari juda qalin. Qishki payt bizlar gaz ishlatmaymiz. Chunki bu kartoshkamiz ko'chatlari plus 5 plus 2 gacha o'saveradi. Shunga bizga gaz kerak emas. Yana bir ahamiyatli jihat shundaki, yirik issiqxonani ishga tushishi bilan Oqdaryo, Payariq, Jomboy tumanlarida yashovchi 100 dan ortiq xotin-qizlar va yoshlar doimiy ish bilan ta'minlanib, real daromadga ega bo'lmoqda. Bundan tashqari, xorijdan keltirilayotgan kartoshka urug'lariga qaraganda narxi ham bir necha barobar arzondir. Kelgusida in vitro laboratoriyamizni yana kengaytirish bizning maqsadimiz. Keyin o'quv markazi qurish 2024-yilni birinchi choragidan o'sha fermerlarni Samarqand viloyatini elita kartoshkalarimiz bilan ta'minlab kelamiz. Issiqxonada kartoshka urug'larini yetishtirishda tomchilatib sug'orish texnologiyasidan samarali foydalanilmoqda. Buning uchun zamonaviy uskunalar keltirib o'rnatilgan. Bu esa suv sarfini kamaytirib, ekin rivojini yanada tezlatishga, pirovardida hosildorlikning oshishiga xizmat qilmoqda. Mutaxassislarning aytishicha, ushbu urug' ekilgan maydonlardan gektariga 30-32 tonna hosil olinmoqda. Kelgusida esa bu ko'rsatkich 45 tonnaga yetkazish ustida izlanishlar olib borilmoqda. 2024-2025 yilga borib esa respublikamizga to'liq import o'rnini bosuvchi kartoshka urug'larini yetkazib berish rejalashtirilgan.